Спальни da uxlagan odam yerda uxlagan odamga nisbatan ancha yosh ko'rinar ekan. Bu achchiq haqiqatni bilarmidingiz? Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, uxlayotganingizda yerdan kamida 30 santimetr balandlikda bo'lishingiz kerak. Aks holda yerning tortishish kuchi erta qarishga, ajinlar paydo bo'lishiga, oyoq-qo'llarning kuchsizlanishiga sabab bo'ladi. Обзор ni boshlaymiz desa, yurtdoshlar. Klientlar ham menga savol beradi-da. Murod aka, uchun bir спальня 650 ming so'm, bir 850 deb aytasiz. Ko'rinishlari bir xil deb. Ko'rinishlari ko'rib turganingizdek bir xil. Endi men o'zimni chiqartirgan mahsulotimni bir-biridan ayirib, birisini turib, birisini maqtayjak emasman. Lekin aytib o'tishimiz kerak. Ina bu спальни mizni eni 90, eni 90, bo'yi 2 metr. Hech bir farqi yo'q, lekin bu без украшений. Bu украшения li. Не только украшения dan farqi bor. Не только. Balandliklaridan farqi bor, ichini chuqurliklaridan. Например, bu 30 cm yaqinroq tushib, ko'rdingizmi, 32 34 chiqib turibdi poli bilan. Keling endi, bu 800 liklarni ko'rsatib o'taman. 40 cm. Ana 40 cm, yurtdoshlar. Farqi обязательно bor. Bunda ko'rib turganlaringizdek украшение yo'q, bunda украшение bor. Ikkisini ham бесцветный лак ishlatilgan. Nima deydi? Quvvatliligida, sifatida hech farq yo'q. Bo'lgani baland pastida украшения si bor, украшения si yo'q. Bu 650, bu 800 ming so'm. Tushuntirib bergan bo'lsa. O'ylashlaringiz mumkin, 650 lik слабый mi yo chidamliligi yo'q, слабый emas, bo'lgani sal unga qaraganda past ishlangan, украшения si ishlangan. Aytib turibdilar farqini. Yerda 30 cm baland yotgan bo'lsangizda, nima deydi, odamni qarish jarayonini saqlaydi. Haqiqat, yurtdoshlar, lekin shunday bo'lishi mumkin. Bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Orzu mebellarni доставка, установка va xizmatlari bilan yetkazib beramiz. 10 etaj bo'lsa ham farqi yo'q, chiqarib, taxlab, o'zimiz qilib beramiz hammasini. Kelaverasizlar, Orzu mebelni kutib qolamiz, tushuntirib berib bildim deb o'ylayman.